inson ovqatlanishida bir, -bir biri bilan mos kelmaydigan va bularni yeyilganda tanada teri oqligi jigarning sovishi qonning o'tkir buzilishi kabi kasalliklarni keltirib chiqaradigan yeguliklar mavjud ya'ni o'sha mahsulotlar bir biri bilan qo'shib yeyilmaydi birinchidan tuxum bilan sut sut bilan baliq sut bilan baliq va baliq bilan chakka umuman sutlik mahsulotlar kalla go'shti bilan uzum qovun bilan asal kabi yeguliklarni va undan tashqari pirog tort kabi pishiriqlarni chunki bularni tarkibi sut va tuxum mahsulotlari birga qo'shib tayyorlanadigan ayni bir biriga yaqin holatda tayyorlanadigan miydavik kabi shirinliklarni yeyish teri holatida turli xil kasalliklarni yuqorida aytib o'tgan kasalliklarni keltirib chiqaradi